Aka ukani bir-biri bilan oqibatligi, bugun oqibati zo'rmi? Akajon deb turibsizmi? Ukajon deb turibdimi? Demak, sizlarni nikohinglardagi xotinlar jannatiy ayollar. Jannatiy ayollar. Akangiz dadasi, akangiz otadan keyin otaya dadasi ehtiyot bo'ling deyotgan xotiningiz. Dadasi ukangizni holidan xabar oling, to'y boshlab qo'ygan. Sizni qo'lingiz uzatgan joyga yetadi. Ko'p narsalarni qildingiz, bolalardan qutuldik. Ukangizni to'yiga yordam qiling deb turgan bo'lsa, akangiz yordam qilayotgan bo'lsa, uni orqasida akangizni xotini turibdi. Yana akangizgami? Akangizga beravering, biza o'tiraveraylik deyotgan bo'lsa, qarz so'ravdingiz, mayli o'ylab ko'raman, ertaga bir hisobimni chiqaraman dedi. Umid bilan keldingiz akangizga, ya endi o'zimni xarajatlarim bor ekan, bu yoqda o'zimga yetarli haligim bor ekan deyaptimi? Uni orqasida xotini turibdi. Jigar jigarga bermaydimi bo'lmasa? Birodarlar, ana shundan hushyor bo'lish kerak.